Xorazmda qaysi blogerlarni kuzatasan? Ulan man kuzatdim, Murat. Xorazmda qaysi blogerni kuzatasiz? Sheyx Bors bilan Begiponi kontentlari yoqadi shu. Mana Bobur Nurmetov yoqadi. Asosan Yana? Studentlar uchun video olgani uchun. Yanimda yuradigan buni ham. Xorazmda qaysi blogerni donaysizlar, lekin kuzatmaysizlar? Qizlarni ko'pincha shu. Qizlar kim? Qiz bloger, misol uchun, ya Akulamadi, u kim edi, u bir qiz bor, shuni doniman, lekin uncha kuzatavermayman. Qanaqa videolar tushishini xohlardingiz Instagramdan? Motivatsion videolar, asosan boshqalarga motivatsiya beradigan yoki to'g'ri videolar. Behruzbek. Ish videolar chiqaradi. Yoqami sizga ijodi? Nechun ko'rasiz? Aynan pozitiv bo'lgani uchun, pozitiv desa energiya bor. Qaysi blogerni donaysiz, lekin kuzatmaysiz? Ish Xorazmdalardan. Hammasini kuzataman. Kimdan kuzatasizlar? Begipo, Rejishish. Begipo, Rejichi, yana? Shu Xorazmda nechik kontentlar tushishini xohlar edingiz blogerlar tarafidan? Yosh avlodga o'rnak bo'lgan videolar. Shu foydali videolar. Tushishini xohlar edingiz. Hozir chiqdimi shunday videolar? Menimcha yo'q. Qaysi blogerlarni kuzatasiz Xorazmda? Bobur Nurmetov. Bobur Nurmetov, yana? Bo'ldi. Bir shumi? Xorazmda nechik kontentlar chiqishini xohlar edingiz shu Instagramda? Xorazmda Ava. futbol ko'pincha. Futbol? Futbol haqida chiqishini xohlasiz. Shu Mo'min bozorda chiqib yurgan bolani kuzataman ko'proq. Mo'min bozorda odi bormi? Abdulaziz degan. Abdulaziz? Ha. Aha, yana? Keyin Shohruxda ham bola bor, shu yerda chiqib yurgan. Shuni kuzataman. Ko'proq shu Vine'larni o'zlarimiz olib chiqsak yaxshi bo'lar edi. Vine'ni olib chiqib turibdilar-ku. Yo'q, birovdan olmayman. Ha, o'z ideyani o'zlari aytishini xohladingiz. Man bir нормальный yaqin o'zim kuzatadigan Redis bor. Navoiyda borini boding ko'rsatadi-da.